Assalomu alaykum, sizlar Hambob TV kanalini ko'rib turmoqchisiz va kamina ekam Tarof Arbek. Bugungi videoroligimiz siz o'ylagan, siz ko'rgandek, obloshkasida ko'rgandek Ilgiz aka haqida bo'ladi. Ilgiz aka hozirda qo'riqchi savdosi bilan shug'ullanayotgan edi, anchadan beri videorolik chiqarganim yo'q edi. Hozirda qo'riqchi savdosi bilan shug'ullanayotgan edi, undan foyda bo'lmagani uchunmi? Shu choy biznesidan kam foyda kelayotgani uchun o'zining eski ishi o'sha butulka o'shanaqa narsalar, musurkadan narsa yig'ib sotishga yana ahd qilishga keldi. Mana videorolikni o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Ilgiz akani bo'layotgan hayoti 180 gradusga o'zgarib ketdi. Choy biznesidan voz kechdi, aytdi men bu ish bilan shug'ullanmayman. Shu avvalgi o'zini shu musurkadan narsa olib sotaman degan fikrga keldi. Ben misal için o'rganib qolganman bu metalga, ben o'tib ketolmayman. Tayyor turgan narsadan metalni 50 so'm bo'lsa, 100 so'm bo'lsa, borib ko'tarib bo'lsam, qancha bir kilometr bo'lsa, borib topshirib. Boshqa ilojim menda hozir yo'q. Qana ilojingiz yo'q? Agar shu metalni o'rniga choy sotsangiz yaxshi emasmi? Choy sotsam yaxshi. Agar bu nima bo'lsa, bu choyni sertifikati bo'lsa, ofitsialni bo'lsa, boshqa bo'lsa, aytib prilavka qo'yib olib sotaverardim. Pasportim bo'lsa. Manda hozir prebiyada unaqa usoi bo'lmayapti. Bu zakonni narsami? Choy, a? Ha, choy. O'zlaringiz ham ko'rdilaringiz videoni. Hozirda yuzaga ko'rganini ko'rmaganini qursin deydi-yu. Shunga o'xshab jirni ishlarda ishladim, deyapti. Jirni ishlarda ishlagan odam ko'chada bo'lmish bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Men bu videoga reaksiyam borligi uchun mana shu videorolikni qilyapman. Rustam Rahmonov hozirda Dojakadan jahli chiqqan bo'lsa, endi bora-bora Ilgizakadan jahli chiqib boryapti. Ham oyog'im og'rimaydi, ham ikki barobar ko'p puxta aylanasan, kechasi dvorniklar yurmaydi. To'xtang, sizga yana bitta narsa, mana hozir uyingizdan, bu yoqdan telefon qilishyapti. Gaplashamiz, mayli? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, uzrim qolmaysizmi? Ha, mana beryapman Ilgiz akaga. Mayn. Ko'ryapsizmi? Yo'q, ko'ring. Nima sizga dedilgi? Yo'q, qayerda yaxshimisan? Yaxshi, xudoga shukr. Sog'ligingiz qanaqa? Yaxshi topib qopsiz. Haydi. Yaxshi topib qopsiz, bo'lsa boshdan topib yetdiz. Ha, may yo'qolganim ham yo'q. Kuyib ketdi dokumentlarim og'ir yillar. Hamma adreslar, telefonlar, hammasi. Kvartira snimas qilardim. Да, плитка замыкания была, кечас ухлап поган экан ман. Ичта хона күйіп кеткен полностью. Ашында бола. Питер мали қойып алғыз кеме япты. Шо, я нөлден бошлайман, нөлден бошлайман. Онда олдын ке, паспорт қыл олмайман, дым айгар дегенде, 9 ой отметке қымадым да халида. Маге обратно лагерге қайтар орарды. 2 yil без паспорт кейк, а юре вердым, а азыр мана 2 yil өтіп кетті, архивге кетті документларым ұрыс, все. Мана уголовны дело бьел да, административны нарушение. А уже списание боп кетазы. Осан шо, азыр мана бемалы ол паспортты қылып, ішке уйыштырып, ішлап, үйге пенсия менселаны восстановить қылып, борыш керек, да? Boshqacha bo'lib bo'lmaydi. Edan men pensiya qila olmayman. O'zingiz sog'ing qanaqa? Shu nima? Mumkin bo'lganicha qayerda dishisa ruxsatnoma tagida vastanavtivaysya. Ha, shunaqa deyman. Ibrasay. Ha, yo'q, mana pit. Ishtim. 2 hafta, 3 hafta qattiq ishdim, mana ko'chalarda qolib ketib, mana ishxonat bekilib qolib, sovuqlarda mana yaxshi Rustamjonlar kelib, mana sharoitlar tuzib berdi, mana uy snimat qilib berib, ishlar top berib, predlagat qilib, maslahat qilib o'tiribman. Qisqa qilib aytganda, bu inson ham shuncha qiyinchiliklardan olib chiqqan insoniga nonko'rlik qilganday ham bo'lyapti desa ham bo'ladi. Endi shuncha yordam qildi, endi bu inson bu yordamni bilmayapti. Hozirda ham telefonda gaplashganda ham Rustam Rahmonov tilga olib o'tmadi, xat yozib bir og'iz shu yordam beryapti yoki pasportlarimni qilyapmiz.
یک خانه لی کارتیرم بر خانه لی کارتیر سینات خبیرده دو ماهیت که یو خم از اوزم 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 دو گبر بودی یپده درو لیکنی کوریم یعنی اوزنگیز یعنی خلاصه چکار رو آلاسیز دومی تاوز سیز بلن بر مخنم اخلامز یخشه سیز اوز بلگین شیز بر شغلان هزیز چوی دو مالی چکگه سرامز چوی پاکش تو کره ماز بوی مازم اونو اخلامز سیز بزگه ده کورساتو بیراسیز کنه اقلی پل توپسا بولاده بورامز سیونکه خلامز ها مختلاقه مثلا یوراسیز که ما بر کن سیز بن یورو کنه کنچا پل توپسا بولاده چونه قزقیب کورامز نما دیسی چونه یکیو ها بولاده مو نرمال نیده بوله مو دگواری نیز اوشانده کورامز ده کنه کنچا پل توپاسیز اینو ما بولاده اینده مطابقه پیده ما Ne son topa sen indi. Ya Müngüzüman normal. İndi biz, biz olmayız, biz olmayız kere gibi narsanı. Sol için presin bu gende pet butulke olar. Kukta da pet butulke ne var? Velisped o ver ama. Velisped bilen siz köprü oldu. Kadar yok. 3000 de çeyin, 4000 de çeyin topluyorum. Bir kunda. Yok siz bunu yapırış boşkan arsa da. Yapırış boşkan arsa. Dakazat kılış boşkan arsa. Dakazat kılış. Demek siz bilen ertege çıkıladı. Ha? Ertege. Siz agar bir kunda 1000 rubl, 1.5000 ham emas, 1000 rubl topib bera olsangiz, ko'rsatib bera olsangiz 1000 rublni. Men sizga velosiped olib beraman, o'sha ish bilan shug'ullanasiz. O'sha ishni nima qilasiz? Men ungacha sizga dokumentingizni ham qo'yib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Nima deganda, velik bo'lsa ham tez ishlaydi. Hozir Ilgiz aka bilan Rustam Rahmonov kelishdi. Agar shu bir kunda 1000 rubl, hatto 1.5 emas, 1000 rubl topsa Rustam Rahmonov Yigizaliga belgi bermoqchi o'sha butulkalarni yig'ish uchun. O'sha butulkalar orqasidan 1000 rubl yig'sa bir kunda belgi berarkan. Shu narsaga kelishdi. Ungacha yana Rustam Rahmonov dokumentlarni tayyorlab berishga va'da berdi. Video rolikni o'zingiz ham ko'rdingiz, Yigizagani ko'rdingiz, gaplarini, dagovorlarini ko'rdingiz. Ushbu video rolikni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling va ko'proq videolarni ko'rish uchun like bosing. Biz esa kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz qadrli qadrdonlar.